O'zbekiston marhum prezidentining nevarasi Islom Karimov O'zbekiston bosh prokuraturasini onasi Gulnora Karimovaga nisbatan qo'zg'atilgan jinoiy ishni soxtalashtirishda aybladi. Kichik Islom Karimovning bu ayblovi BBC O'zbek xizmati 1-avgustda nashr qilgan video suhbat chog'ida yangradi. Shu suhbatning qisqacha mazmuni bilan men Sirojiddin Islom tanishtiraman. O'zbekiston bosh prokuraturasiga ko'ra, Gulnora Karimovaga O'zbekiston Jinoyat kodeksining 6-ta moddasi bo'yicha ayblov e'lon qilingan va unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgani ma'lum qilingan. O'zbekiston bosh prokuraturasining Gulnora Karimova ishlari yuzasidan chiqargan xabariga munosabat bildirgan kichik Islom Karimov bu ayblovni soxtalashtirilgan deb javob berdi. Во-первых, все заявления, которые они произвели, то есть это Mutlaqo yo'q. Chunki birinchidan ular taqdim qilayotgan barcha arizalar deyarli hammaga ma'lum, umumiylashtirilgan. Ikkinchidan ularning arizalari soxtalashtirilgan, birorta guvoh, birorta imzo chekilgan qog'oz, yozib olingan audio yo videolar taqdim etilmadi. Hamma narsa 3-4 yil SMBda ushlangan odamlardan kaltaklar yordamida olingan gaplarga asoslangan. 4 yil SMBning gvardiyaskiy idorasida bo'lgan kishi har narsaga iqror bo'lmasa, men hayron bo'lardim, dedi BBC radiosiga bergan intervyusida kichik Islom Karimov. U ayni paytda onasi Gulnora Karimovaning tilga olingan Yevropa davlatlaridagi jinoyat ishlari tergovidan xabari borligini aytdi. Bunga e'tirozi bo'lmasa-da, Islom Karimov asosiy e'tirozi O'zbekistonda onasining huquqlari poymol qilinayotganiga qaratilganini aytdi. Мы не говорим, что мы не хотим расследований или так далее, судов. Все, что мы хотим, это возможность защитить свое имя. Gap shundaki, biz tergov yoki sudlar bo'lishini xohlamaymiz demayapmiz. Biz xohlaydigan yagona narsa o'zimizni himoya qilish. Bu oddiy inson huquqi. Onamga biror marta o'zini himoya qilish, advokat yollashga ruxsat berishmadi. 2 yil emas, 3.5, 4 yilki uyda saqlashyapti. Gap faqat himoyada emas, endilikda u ta'qib qilinmoqda. Nimayki mumkin bo'lsa, uning bo'yniga qo'yishdi. Lekin tergov olib borayotgan xorijiy davlatlar unga so'z berilishini talab qilishyapti. Bu hamma joyda bo'lgan oddiy insoniy huquq. Lekin O'zbekiston buni rad qildi va ish davom etmayapti, dedi kichik Islom Karimov. U O'zbekistonda onasi aloqador ko'rilgan jinoyat ishida 2 milliard AQSh dollaridan ortiq pulning o'zlashtirilgani haqida gap borayotganidan xabardorligi, ammo buni osmonga ko'tarilgan mablag' deb bilishi hamda buni isbotlanmagan ayblov deb hisoblashini aytib o'tdi. BBC muxbirining onangizning boyligi qanchaligini bilarmidingiz? Biznesi qanaqa edi? Uzunrobita, Angren Cement, Coca-Cola, uning Telesanera, MTS, Wimpelcom kabi shirkatlarda hissasi qancha edi degan savollarga Islom Karimov shunday javob berdi. Я знаю, что многие из этих компаний были якобы связаны с ней, но, во-первых, Yo'q, bilaman, bu kompaniyalarning ko'pi go'yoki unga bog'liq bo'lgan. Lekin birinchidan hech nima isbotlanmagan. Aybsizlik prezumpsiyasi hatto O'zbekistonda ham amal qilishi kerak. Bunga ishonish qiyin bo'lsa-da, biz sivilizatsiyalashgan mamlakat bo'lishimiz kerak. Har qanday ayblanuvchiga o'zini himoya qilishga imkon berishimiz kerak, dedi Islom Karimov. Onasi Gulnora Karimova va bobosi marhum prezident Islom Karimov o'rtasidagi munosabatlar haqida gapirgan kichik Islom Karimov bu munosabatlar muammoli bo'lganini ta'kidlab o'tdi. U bunga qadar ham BBC O'zbek xizmatiga intervyu bergan va onasining Toshkentda uy qamoqda saqlanayotgani, u bilan aloqa qilmayotganini da'vo qilgandi. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Gulnora Karimova 2013 yil oxiridan beri uy qamoqda saqlanmoqda. Bu muddatda uning ahvoli haqida biror rasmiy bayonot bermagan O'zbekiston bosh prokuraturasining kuni kecha 28 iyul kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudining 2015 yil 21 avgustdagi hukmi bilan 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan Gulnora Karimovaga O'zbekiston jinoyat kodeksining 6-ta moddasi bo'yicha ayblov e'lon qilingan va unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilganini ma'lum qildi. Bu boradagi boshqa tafsilotlar bilan esa ozodlik saytida tanishishingiz mumkin.